Demak, navbatdagi misolimiz 28-fevral 2026-yil. Birinchi smena 6-misol. Hisoblang degan. Bu yerda endi bitta qonuniyatni bilib olishimiz kerak. Bo'lmasa misolni ishlashdan qiynalamiz. Ya'ni bu katta sonlarni darajaga ko'tarish, keyin uni bo'lish u juda murakkablik tug'diradi. Ana endi o'zimiz bitta narsani sinab ko'ramiz. 11 ni kvadrati 121 bo'ladi. Endi 111 ni kvadratini ko'ramiz. 111 ni kvadratini topish uchun 111 ni endi buni qisqa ko'paytirish formulasini ham ko'paytirsak bo'ladi, yo bo'lmasa osongina o'tsinchi usulida ko'paytirsak ham bo'ladi. Demak, 1 ko'rinishda bo'ladi. Endi quyishni amalga oshirsa 1 2 3 2 1. Ana endi e'tibor bersak 1 2 1 bo'ldi. Endi 1 2 3 2 1 teskarisiga ketyapti. Demak, 2 ta 1 bo'lsa o'rtada 2, 3 ta 1 bo'lsa o'rtada 3. Demak, bizda o'rtada 6 bo'lishi uchun nima bo'lishi kerak? 6 ta 1 ni kvadrat bo'lishi. O'sha vaqtda 6 ta 1 ni kvadrat 1 2 3 4 5 6 5 4 3 2 1 ko'rinishiga keladi. Ana endi misolni soddalashtirib yoza oladigan bo'lsak, 6 ta 6 ni kvadrati, mahrajimiz esa 6 ta 1 ni kvadrati ko'rinishiga keladi. Ana endi kvadratini ildiz bilan qisqartirsak, bizaga 6 ta 6 bo'lingan 6 ta 1 bo'ladi. Javobi 6 bo'ladi. Demak, bu misolimizda to'g'ri javob B javob.